bilesen, üstünden aşit de kuyasan. Üstünden kuyasan, üyün içi de kuyasan. Aşk oturgen cüyünde bir pakır su kuyasan üstünden. Bir pakır su. Vannada kuysan bu miydi mi? Vannada? Yok, şartta senge evet yapman. Üyünde, oturgen cüyünde, op gelip bir pakır su da şunu kuyu orasan. O zinden konik isim. Bir pakır su aşırdan kuyu. Aşk şartta. Şirin senge. Birinci şart. Üstünde futbol kendi yırtasan. Aşk kiyip durgen futbol kendi yırtasan. Başka futbol kem yok. Futbol kek işlekenim yok hali. İkinci variantini bir. Haligini kiyib olasan. Haligini kiyib olasan. Haligini kiyib olasan. Kiyib olganingni kiyib olasan. Nima? Birinchi shart. Ko'rdingmi? Gulikasopat yengil shart berding. Ko'rdingmi? Ikkinchi shart. Ana yoningda bolaga aytasan, "Kutinga shunaqa 10 marta tepadi." Kutinga qattiq tepadi kutinga. Agar qattiq tepmasa, sen u bolani kutiga qattiq tepasan 10 marta. Ha, 3-chi shart. 3-chi shart quloqingda sirg'ingni olib turib derazadan otib yuborasan. Senda qimmat turadi iflos bu o'zbek puliga 10 million. Qizig'i yo'q. Shuni olasan, otib yuborasan derazadan. Shart bering menga, bo'ling. Oldi. 1 litr suvga bolaga. Necha piyoda? Gapdesin. Piyoda. Bir paqir suv olib kelasan, sen ham o'tirgan joyingda ustingdan quyib yuborasan. Men savobga qolaman, sendan. Sochlarim buzilib ketadi. Bir bakalashga suv quyaman, 1 litr suv quyaman. Sochimga ham, boshqasiga ham. Vannada quyib berasizmi? Vannada bo'lmaydi, dodash, o'yinni qizig'im buzmanglar. Sizlar etsalaring men qilmayapmanmi? Qilding, qilding. Biz nima? Men qilaman deyapman, iflos qilaman deyapman. Ko'tirib ketyapman. Shartni muhokama qilmanglar. Variant so'rasiz, variant beraman. Necha piyoz yedingiz? 1 litr suv ichi emas, safar. Nimcha unaqa? Suving bilan nimasin bor? Kimga qiziq seni 1 litr suv ichish? Azizaka, men ham piyoz yiqoli. 1 litr suv. Qara, bo'lmasa o'rningdan turasan, guli. Hammalaringiz bir xilsiz. 1 litr suv olasizlar, ishtonlaringiz ichiga quyasizlar. Bir bor emas, bilmayman. O'zingiz. Savobga qolaman, hamda yuvilib qoladi, davay. Qara, men ko'tirimga teptiryapman, shartni qara. Shartni qara. Qilmading demagin keyin. Necha marta? 10 marta. Agar yaxshi tepmasa, sen unga tepasan. Piyozat keladimi? Piyozat keladimi? Men o'zimga shart berma, Guli. Men beraman shartni. Sen o'zingga o'zing shart beryapman. Men beraman senga shartni. Bor, 1 litr suv olib kelib, 1 litr suv olib kelib, ishtoningni ichiga shunday quy 1 litr. Yo'q, boring. Jinnalar. Nima qilyapman? Qara. Aziz. Yo'q, butga tepyapman. Yozmadim. Yo'q, jim tur. Ay. Yo'q, o'xshamayapti u. Mehr bilan tepmayapti. Shuni turadi. Mana. Turadi mana. Bo. Shirin san uni kotiga tep. Turing. Yo, aynada ko'rinib qolyapti ana bola, aynada ko'rinib qolyapti. Shirin to'n qayib tursin, yuzini teskari qilib san tepsang ham bo'ladi dedi. San tep Shirina. Shirin tepmasin, tuqumiga tep, tuqumi bir umr ishlamay qolsin. Bu bola pricho mayli o'zim qilyapman shartni. Bo'lmaydi. Chotma. Teping. Teping. Davay. Biz olar zarolaringiz ayba. Biz qolyapmiz, bizni kutib turibdi, bo'lmaydi, o'tiraman qo'yib. Menga shart bering, yana tanlab olaman. Variant bering. Ashita turgan joyini chichib yubor, Guli. Shirin, boshqa shart beraman. Boshqa shart beraman. Deb turdim-ku. Xalqda aldama, oyog'ini naraqqa o'tkazib olib, aytdi, chumo yo'q. 6 million odam chumo emas menda. 6 million odam chumo emas. Keling, men sizga tepe. Hozir aroqqa shart beradi bu, bir bolalar qil. 6 million odam o'tiribdi, bizda chumo emas, 6 million odam. Yaxshilab tepi ayame tepi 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 yaxshilab tepi chaq tepsan. Ayame.
Ay, yaşlan tepi. İki, ay. Üç, dört, beş. Artık o oksama yaptı. Sekiz, dokuz, ay. On. Oksadı mı? O da oturgen köyünde bir pakır su opgül üstünden kuyuyor. Var mı? Var yani. Bu mesela düşünge, düşge, telefonunu koyarsan, kuğruyunge. Evet, oturgen canımda bakalaşka da. Ay, sen gala betresin, o şart kımasın, hemçi köp yaparsa. Telefonunu düşünge, doğrultuya koyarsan, körünüttür, vopşi. Şunu yatasan. Süzü bari, vennege akıpçı, vennede su koyarsan bu oktu. Hatta süzü bari bak. Ye... Oy otdi qutağı sen öz betilimi qara. Vanninga qo'yding telefonni, yotasan yerga. Yotasan, yerga yotasan. Yerga emgala bor vannaga chiqib ustingga suv qo'yasan. Variant. Variant o'tirgan joyingda suv qo'yasan. Variant. Variant 1 litr suvni shunday olib turib chotingdan quyib yuborasan, sharr etib. Variant. 1 litr suvni mayeringdan quyib yuborasan o'tirgan joyingdan. Variant, variant, variant. Bir litr suvi mana bundan quyib yuboraman, a? Ochib turib, mashinani ochib turib, men savobga qolay shtobi, senlar cho'mitirganligim uchun. Cho'mitirganligim uchun savobga qolay. Pizzas qilyapti. Bo'l. Dodash, vaqtni olma. 7000 odam menda tomosha qilib o'tiribdi, vaqtini olma. Meniki, men bilaringnikiga o'xshagan kichkina emas, ko'rinib qoladi hozir, katta-katta bo'lib. Qara. O'shanisi qiziq biz uchun. Bir litr suv olasan, shar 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 shar. Shu variant. Sixting variant lo'rib. Sochingni bir tomonidan mayinchacha olib turib qirqib yubor. Bitta ushab bir bir donasi emas, anchasini qirqi. Mayinchacha qirqi. Qirqi, mayinchacha qirqi. Qancha? Mayinchacha. Aşinchacha 40 40 40 Vay bilan 40 aşirdi 40 40 40 bo'ldi rozima 40 aşirdi Qara Ko'rasan a? Vay bilan O mana des. Mana des. Endi mana xuni Nima bo'ldi? Shart qildingmi? Bilan sochimdan kesib yuboraman, shunchaki. Kes. Kes. Kes sochimni. Onasini ketqding, sochimni onasini ketqding. Ko'rinmaydigan bo'lib, ha, o'rta olaylik qilib. 40. Ko'rsatib 40 bizga. Mana ko'rsatdi. Kes bo'ldilar. 40. Kes. Kes. Doday, ey, charchatma, qil. Qil. Charchatding meni, guli, charchatib yording meni. Ey. Qilyapsan-ku, mana qilyapsan-ku, nima yomon?